Karimov podshomizni ziyorat qilib, endi uylariga fotihaga ketyapmiz. Alloh rahmat olsin. Rahmat qilsin Xudo. Karimov faqat podsho yo'q. Jannat sakkiz eshiklari ochilgan bizning Allohim. Savol javobga qolib. Shahrisabz, Qashqadaryodan. Atayin qabristonga kelib. Farg'onada Karimov ziyorat qilib 7ta. Otamiz qabriston ziyorat qilgani keldik. Hamma ziyorat. Yig'lab yig'lab qaytdik. Yana 10 yil yashasa bo'ladi. Karimov faqat podsho yo'q. O'ynaysizmi?